London Kremlga yaqin oligarxlarni belgiladi. Ro'yxatda Alisher Usmonov ham bor. Buyuk Britaniya maxsus xizmatlari Kremlga yaqin deb hisoblanuvchi rossiyalik tadbirkorlarga bosimni kuchaytirish niyatida. Qayd etilishicha ro'yxatdan Roman Abramovich, Alisher Usmonov, Oleg Deripaska, Igor Sechin, shuningdek, Boris va Arkadiy Rotenberg joy oldi. Nashrning xabar berishicha ro'yxat bosh vazir Tereza Meyga taqdim etilgan va u hujjatni ma'qullagan. Endi London ro'yxatni ittifoqchi davlatlar maxsus xizmatlariga topshirishni rejalashtirmoqda. Nashrning Britaniya hukumatidagi manbasi aniqlik kiritishicha, ko'rsatilgan shaxslarga Buyuk Britaniya hamda boshqa mamlakatlarda erkin harakatlanish va ishlash cheklab qo'yiladi. Bu kompaniya Gru sobiq xodimi Sergey Skripalovning qizi zaharlanganiga javob bo'ladi. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda kejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing.